Tez orada otash kesimining o'rnatilishi imkonsizdek ko'rinadi. Rafa yana bir halokatli kunni boshdan kechirmoqda. Falastinliklar Abu Ansor oilasining 20 nafar a'zosining o'limi uchun motam tutmoqda. Kasalxona rasmiylari va G'azza mulki mudofaachilari ma'lumotlariga ko'ra, ular Isroil havo hujumi oqibatida yotgan joylarida o'ldirilgan. Urush boshida tug'ilgan 5 oylik egizaklar ham bu hujumda olamdan o'tgan. Naim va Visom qarindoshlari yonida yotqizilgan. Ularning onasi Roniya farzand ko'rish uchun 10 yil harakat qilib, 3 marta IVF jarayonini boshidan kechirgan. Roniya o'z dardiga taskin berish uchun bolalarining kiyimlarini quchoqlab o'tirgan. Farzandlarim urush girdobida dunyoga kelishdi. Urush shanba kuni boshlangan bo'lsa, ular juma kuni tug'ilishgan edi. Ey Parvardigor, farzandlarim diydoriga to'ymadim. Hech kimim yo'q. Ular otalari bilan meni tashlab ketishdi. Hammamiz uyquda edik. Isroil oddiy odamlarga yetkazilgan zararni kamaytirish uchun barcha ehtiyot choralarini ko'rishini takrorlab keladi. Uyda taxminan 35 kishi bor edi. Ularning aksariyati bolalar edi. Bu yerda jangchilar yo'q edi. 3-4 qavatli uy ularning ustiga qulab tushdi. Isroilda ham oilalar tashvishda. Ularning yaqinlari G'azzadagi tunnellarda saqlanmoqda. Bu oilalar hukumatdan garovga olinganlarni uylariga qaytarish bo'yicha kelishuvga erishishni so'rashmoqda. Afar juda mehribon inson. Uning tabassumidan bir oilasevar odam ekanligini sezish mumkin. Uning 4 ta shirin farzandi bor. Hozir oilalar uchun bu vaziyat qanchalar qiyin. Bu tugalmas vaziyatga o'xshab qolgandir. 7 oktyabrdan beri hayotimiz bir halqaga tushib qolgandek seziladi va jahannamga aylandi. Har kuni hech qanday o'zgarishsiz xuddi ana shu kunni boshdan kechirmoqdamiz. Hozirgi kunda oldimizda faqat bitta maqsad bor. Uni tiriklayin oilasi, farzandlari bag'riga qaytarish. Ammo Ofir va boshqa gravdagilar uchun otashkesin o'rnatilmasa, uyga qaytishlariga umid va G'azzada o'z farzandlarini dafn etayotgan Roniyaga o'xshagan onalarga esa muhlat yo'q.